kelajak yoshlari loyihasi nafaqat yoshlar uchun o'z dasturlarini tayyorlab kelishmoqda balki yosh bolajonlarimiz uchun ham bizning sahifalarimiz mavjud albatta <laughs> anglaganingizdek <laughs> <laughs> qaqajon bolajonlarga navbatni ulashamiz xo'sh hamma qayoqqa ketdi ekan balki qaqajon ko'rsatuvgadir keling unda biz ham shoshilaylik qaqajonning g'ayrioddiy va qiziqarli sahifalari bizni kutmoqda qani boshladik voy voy bizning gapdan kichkintoylare bolajonlar siz ham buni ko'rishni xohlaysizmi unda gapiramiz sahifasi sari olg'a qani ketdik salom bolajonlar <laughs> yaxshi yuribsizlarmi qa'ajonga gapiramiz bugungi mehmonimiz Dishivar. salom salom yoshingiz nechiga to'rtga aqlingiz qayda buradi Qo'shinda. gullar qayeda o'sadi? pastda Biller mi yedi? Su. Kinkasa. Kitman ne mağaza? Ya en sevdiğim. Kim ne kupeyas kurasa? Karna. Kay isim ne ma? Ne ma diye kelisa? Vakat ina tamam. Vakat mı? kim balık senin malikçe, ben Bularız bor Hı hı. Dada hiç bu yüperadı mı? İşte kuru bilardı. İşte. Yani mi olasın? Aşın Alma. Sıfet uçup kalsın, ne maklasız? Dada ne yok bu saati. o'g'rilar qanaqa bo'ladi suan qamab qo'yadi dadang qayerda ishlaydi misa uyga keladilarmi keladi uxlaganimda keladi dadang ishikga bormasa nima bo'ladi boshiqlari urishadi dadang olib kelmasa nima nima bo'ladi alam uradi yaxshi ko'raman kupchok ichsa nima bo'ladi kuchi ko'p bo'ladi ona nima ovqat pishirib beradi piroglar yana qanaqa ovqatlar pishiradilar perochkalar qaysi ovqat yaxshi ko'rasan kurochka uyda kim ko'p ovqat pishiradi etam bolalarni aqli qayerda dolashgan peshonamda nima uchun kerak ovqat yeyish uchun ushlaring nechta iyon qanaqa yuradi sanasni bilasizmi sanab bering uch to'rt besh olti yetti sakkiz oldingdan kuchuk chiqib qolsa nima qilasan qarab qo'yaman yashtiqni tagi nima bo'ladi ko'rtacha uyda kimni ko'proq yaxshi ko'rasiz bog'chaga borasizmi dugonalar ismi nima madina kim sizni soch tortadi madinatkona keyin siz nima qilasiz opamni aytib beraman opangiz keyin nima qiladi urishadi she'r bilasizmi qorbobom faqat qo'shiqchi bilmayman nima o'rgatadi o'ynatadimi o'ynatadi qanaqa uy minasilar vaqt. oqadi ligoda nima yashaysiz ligoda faqat uycha qanaqa uycha chiroyli o'zi chiroylimisiz chiroyliman Bog'cha kim chiroyli o'zimmi qaysi malikaoshi qaysi qulolichaa qulolichalar qanaqa bo'ladi aqlli bo'ladi sizni onasiz bilan dadasi urishadimi urishmaydi nima deb erkalatadi jonim asal qizim oppog'im salonga borganmisiz borganman nima qilgansiz kitoklar o'qiganman onang sizni salonga ettganmi etganan salonga nima qiladi o'zi uotimni tanlaydi

manasha medvedda nimalar bo'ladi mm, masha bo'ladi ayiq bo'ladi onangiz nimalarni o'rgatadi ish qilishni uyinchoqlarni yoqishtir deydilar uinchoqni yoqishtirasiz yoqmaydi alo <laughs> katta bu'ysaiz kim bo'lasiz bog'cha opa oh. bog'cha opa yaxshimi yaxshi sport bilan shug'ullanasizmi gimnastika gimnastika sizga yoqadimi yoqadi Nimalar o'rgatadi yig'laganmisiz yig'lagandim Kimni yig'layapman chempion bo'laman rahmat esuvor yana kelib turing xayrli ona yana bitta mehmonimiz mohinur bu bilan gaplashamiz salom bog'chaga borasizmi aqlingiz qayerda turadi yoshingiz nechida ikkyosh uizga nimalar bor intoqlar pshiha bor bunaqa puyosh yo'q kartosha yo'q yana nimalar yo'q uizga kartokcha yo'q qozonlariz bormi daraxtda kimlar yashaydi boralar bollar qanaqa bo'ladi chiloliq qaysi maliga o'xshaysiz opahoy Sir aytib bering popamiz oppa peshanasi lopoq asasi iincho bia inchoq bering bu yerga qanaqa mosim bilan kelsiz aita mashinasi yo'q dadangiz qayerga ishlaydi tepaga ishlaydi O ne Aysi'cim? Bana cevap ateşli O Aysi sizde ne madem? Çakırdı. Pişişeler Yastıkta tayge ne madem var? Morala var ki pişişe var. Pişişe ismini ismi ne madem? Bu ne madem? Bu ya, mı? Kaç çəpullarınız var? Köpüllər. Qayıda duradı. Daqda duradı. Daday yaxşımı, anağızmı? Anamın uşağıdır. O nədir bu sədə? İşə çıxırsınız yerdə. Nə dedilər? Onlar sizə gəlmə. Qayrlarə bərgənsiz. Məhkəmə olganmı? ko'rgi nima u bqtotuashitir teizorga nima ko'rsatadi terizoga tishini ko'rsatadi menga tishini ko'rsatadi tush nima u tushi tepa tushi kerak baqto kerak qanaqa oqqutlar yaxshi ko'rasiz osha o'qat ko'stokchani yaxshi ko'raman yana qanaqa oqqutlar yeysiz oqat tema e e e и eshakchalar katta bo'lsangiz kim bo'lasiz Doktor bo'laman Doktor kimu chiziq qiladi siz ham ukol olganmisizha nechta yig'laganmisiz ukol olgan paytiniz uh -huh. uh -huh. kimlar yig'laydi baxli yig'la bu ham yig'laydi. o'g'ri kimu ona bixotiri uyda kim yashaydi baxli yashaydi nimadan qo'rqasiz ilondan Kuş kaçtı baby hayatı boş kaçtı sen boş kaçtı. hayatı emredi de geçer. Bana sonu o yüzden doğru olmadı. Kademekte biliyorsun. Tatlı günahsız dostum. Uzun Allah. Evet dedim. Pamada ne mi? Pamada bitmedi geldi. Kalan mı kırık geçti? Ziva geçti. Düğünleleriniz doğru mu? Yok. Kimden korkarsınız? <laughs> <laughs> Rahmetli Mokinur, yanına gelip Hayır. boakola keyingi ko'rsatuvlarngacha kelib turing xayr bolajonlar handon otib kulish vaqti keldi menimcha marhamat navbat kulguch sahifasiga qachon hahacjon ko'rsatuv boshlanar ekan qachon kunli sahifasini kuzatamiz deb o'tirgan bolajonlar hammangizga assalomu alaykum biz o'z sahifamizni boshlaymiz va sizga doimgidek eng qiziqarli va kulgili videolarni taqdim etishni boshladik hozirgi video qahramonimiz aramzamzam qo'shig'iga miraqib raqsga tushshgan birgalikda kuzatamiz insonlar o'z kiyimlarini yuvishganini ko'rganmiz ammo shirindan shagar bolajonlar o'z kiyimlarini yuvishsa qanday bo'lar ekan? birgalikda kuzatamiz video qahramonlarimiz qumlarda sohillarda mazza qilib o'ynab ham olishgan bu qiziq to'g'rimi unda tomosha qiling va aniqlaning

kichkina bolakaylar va mushuklar urushganini ko'rganmisiz ha shunday bo'lishi mumkin ekan bu juda qiziq to'g'rimi sizga ham qiziq bo'lsa tomosha qiling and <laughs> mana shirindan shakar bolajonlar sizlarga tayyorlab kelgan videolarim shulardan iborat edi ammo kelasi sahifalarimizda sizga bundan da qiziqarli videolarni taqdim etishga va'da beraman unda kelasi sahifalarimizda ko'rishguncha xayr bolajonlar qanday bir biridan go'zal ertaklarimiz bor to'g'rimi bugun biz siz bilan ertakchi bolajon sahifasi orqali ertaklar olamiga sayohat qilamiz marhamat diqqat bilan tinglaymiz assalomu alaykum qadrli bolajonlar bugun sizlarga yangi ertak tayyorlab keldim ertagimizning nomi yettita uloqcha va bo'ri bir bor ekan bir yo'q ekan qalim qalim zamonda 7 ta uloqcha yashagan ekan ularning oyisi bir kun shunday debdi men o'tloqqa borib sizlarga ovqat olib kelaman siz ungacha uyda o'tirib turing eshikni ochmang debdi bo'lmasam sizni ayyor bo'rib qo'yadi debdi keyin ketdi oyisi bo'ri o'shani deraza ortidan eshitib turgan ekan bolalarim bolalarim eshikni ochinglar sizlarga men o'tloqdan ovqat olib keldim debdi panjangizni ko'rsatingd debdi panjasini ko'rsatgan ekan yo'q siz bizni oyimiz emassiz biz sizni uyga kirgizmaymiz debdi o'zini ovozini mayyin qilibdidagi o'zini oyog'ini unga botirib olibdi keyin bolalarim bolalarim eshikni ochinglar men sizlarga o'tloqdan ovqat olib keldim debdi keyin panjangizni ko'rsating debdi panjasini ko'rsatgan ekan bu bizni oyimiz uyga kirgizamiz debdi u eshikni ochgan ekan u bo'ri hamma bolalarini topibdi lekin pechka ortiga yashirinib olgan bolasini topa olmadi. oyisi kiribdi, eshigni ochinglar bolalarim debdi qani opa akalaring debdi uni bo'ri olib ketdi debdi keyin yonidan ikkita quyuncha chiqibdi siz qizilshistondan so'rang debdi u uyini aytibdi va u yoqqa ular yo'l olibdi o'sha paytida bo'ri suv olgani ketibdi ular shu fursatdan foydalanib keyin uyga kirishib bolalarini xaltadan olib chiqibdi xaltaga to'llag'ishini solibdi keyin bo'ri kelibdi O't o'tkir pichoqni olib o'tirgan ekan ikkita qo'yoncha chekibdi bo'ri qoch sening yoningda ayiq kelyapti adabingni berib qo'yar ekan debdi keyin u xaltani olgancha yugurib ketibdi keyin uning yonidan bir daryo chiqdi. ko'prigidan yurayotgan ekan ko'prik uni ko'tara olmay suvga tushirib yuboribdi shu bilan u suvga cho'kib ketibdi keyin yettita uloqchalar maza qilib yashashibdi shu bilan ertagimiz tugadi ko'rdingizmi bolajonlar bo'riday yomonlik qilsangiz yomonlikni jazosini ham olasiz keyingi ko'rsatuvlarimizgacha xayr assalomu alaykum aziz bolajonlar hozir men sizlarga o'zbekistonimiz haqida ajoyib bir she'r aytib beraman tarixingdir ming asrlar pinhon o'zbegim senga tengdosh pomiru oqsoch tiyonshon o'zbegim so'ylasin afros yo bu so'ylasin urxon xati ko'hna tarix shodasida bitta marjon o'zbegim al beruniy al xorazmiy al farob avlodidan asli nasli balki ozlug balki darxon o'zbegim o'tdilar shurlik boshingdan o'ynatib shamshirlarin necha qoon necha sulton necha ming xon o'zbegim assalomu alaykum aziz teletomoshabinlar здравствуйте дорогие друзья С вами сегодня мы, Райхон и Ханифа. xanifa biz yana iste'dodli bolajonlar sahifasini boshlaymiz мы начинаем свою программу талантливые дети как видите мы сидим с талантливыми детьми rayhon sen matematik amallarni hayolingda yecha olasanmi не знаю это мне трудновато bizning dasturimizga shunday murakkab misollarni qoyil maqom qilib yechadigan iste'dodli bolalar tashrif buyurgan да hanifa давай с поближе познакомимся assalomu alaykum abdumo'minov adham aka avvalambor bizning dasturimizga xush kelibsiz rahmat matematika faniga qiziqishingiz haqida gapirib bering avvalambor assalomu alaykum men abdumominov adham navoiy viloyati karmnan tumanidagi yettinchi umumiy o'rta ta'lim maktabida ta'lim olaman matematikaga qiziqsam sakkiz to'qqiz yoshlarimdan paydo bo'lgan asosiy sababchi ota onam bo'lishgan siz shu vaqtgacha qanday yutuqlarga erishgansiz maktabdagi musobaqalarda tumanlardagi musobaqalarda diplomlar va faxriy yorliqlar olgan sizga savollar bilan yuzlansam bo'ladimi mayli ellik to'rt ko'paytirilgan to'qson uch besh ming yigirma ikki sakson bir ko'paytirilgan ikki yuz qirq ikki o'n to'qqiz ming olti yuz rahmat sizga o hanifa смотри как он быстро решил задачи мы тоже можем научиться ha albatta rayhon rayhon bizning dasturimizga mental arifmetika bo'yicha shug'ullanadigan yosh qizlar ham tashrif buyurgan давай с ними пообщаемся assalomu alaykum marjona keling o'zingizni yaqindan tanishtiring men yettinchi maktabdan kelganman mental arifmetika tugaragiga qiziqqanligim uchun ota onam meni shu tugarakka qo'yishganlar men bu togarakka 3 oydan beri qatnashib kelyapman marjona bizga yutuqlaringiz haqida gapirib bera olasizmi men sinflar o'rtasida olib borilgan musobaqada faxrli o'rinni egallaganman men kelajakda bundan ham yaxshiroq o'rinlarni egallashga harakat qilaman rahmat marjona kelgusi ishlaringizga omad tilab qolamiz Privet davay oyzodaв assalomu alaykum men ruslamova oyizoda yettinchi umumiy o'rta ta'lim maktabining beshinchi sinf o'quvchisiman men mentalni arifmetikaga boryapman ota onam bu fanga qiziqishim uchun meni shu to'garakka qo'yganlar kel rayhon ularning bilimlarini sinovdan o'tkazsak да конечно давай вы готовы ha unda boshladik birinchi savolim sizga oyizoda 41 bir qo'shilgan o'n besh ayrilgan yetmish ikki qo'shilgan qirq to'rt oltmish besh to'g'ri 42 ikki qo'shilgan sakson ayrilgan qo'shilgan 23 65 to'g'ri keyingi savolim sizga marjona 35 ayrilgan 14 qo'shilgan 34 55 to'g'ri 72 qo'shilgan 14 ayrilgan 52 44 to'g'ri rahmat sizga молодцы девочки rayhon bizning dasturimizga karmana tumani hamza umarov nomidagi yigirma ikkinchi sonli maktab mohirqo'llar to'garagi a'zolari tashrif buyurgan тагда давайте знакомиться bizning karmana tumanidagi hamza umarov nomli 22 umumiy o'rta ta'lim maktabida qo'llar to'garagi tashkil etilgan to'garakka o'zim rahbarlik qilaman to'garagimizda 20 ta o'quvchi o'z qiziqishlari doirasida qatnashadilar to'garagimizda asosan katta e'tiborimiz mana shu chiqindilarni qayta ishlashga qaratamiz bunda o'quvchilar baklashkalardan soklarni upakovkalaridan tuxum pechog'idan, chig'anoqlardan mana taxta bo'laklaridan gul qog'ozlaridan xohlagan buyumlarini ko'rgazmalarini yasaydilar ayniqsa to'garagimizda biz yumshoq o'yinchoqlar tikishga keyin karvin san'atiga ham katta e'tibor beramiz o'quvchilar yasagan ko'rgazmalarini ugitlarini bu... guldastalarini oila a'zolariga va do'stlariga sovg'a qilishlari mumkin eng muhimi maktabimizni zallarini bezab turibdi o'quvchilarimiz yasagan ko'rgazmalar mana hozir qizlarimizda mana gulsanamxon mana shu to'garak qatnashchisi gul yasashga juda ham qiziqadira. demak u juda ham chiroyli gullarni yasab mana maktabimiz zallarini bezab turibdi yasagan gullari mahliyo qizimiz esa juda ko'p tanlovlarda birinchi o'rinlarni qo'lga kiritganlar bu kishi taqinchoqlar yasash bilan shug'ullanadilar bu o'quvchimiz ozodbek esa yog'och parchalariga taxtalarga oshxona taxtachalariga kuydirib rasm soladilar va ularni laklab chiroyli bir san'at darajasiga yetkazib oila a'zolariga sovg'a qiladilar yoki sotib o'zlarini mablag' bilan ham ta'minlashlari mumkin rahmat sizga keyingi suhbatimizni mahliyaxon bilan davom ettiramiz mahliyoxon siz bu to'garakdan nimalarni o'rgandingiz va bundan qanday daromad topasiz men bu to'garakka ikki yildan buyon qatnashib kelmoqdaman men bu to'garakda tillaqoshlar milliy taqinchoqlar yasashni o'rgandim men yasagan taqinchoqlarimdan daromad ham olaman ularni hamqishloqlarimizga dugonalarimga va opa singillarimizga sotaman mahliyaxon siz bir kunda qancha taqinchoqlar yasay olasiz men bir kunda mana bunday taqinchoqlardan 10 15 beshta yasay olaman ularni 15-20 yigirma ming so'mdan sotaman bir <laughs> kunda mana bunday tillaqo'shlardan bitta yasay olaman ularni bir <laughs> yuz ellik ikki sotaman shunda bir oyda qancha daromad topasiz agar harakat qilsa bir oyda 2 million 3 million daromad qilish mumkin mening bo'sh vaqtlarim oz bo'lganligi tufayli 1 milliongacha sof daromad olaman mahliyaxon kelajakdagi orzularingiz qanday mening kelajakdagi orzularim kelajakda dizayner bo'lmoqchiman va mana shu milliy taqinchoqlar bo'yicha uh, har xil liboslar yaratmoqchiman rahmat mahliyoxon ishlaringizga omad спасибо А мы сейчас пообщаемся с учительницей молодежного центра. Она учит детей с ограниченными возможностями в ручной работе. Здравствуйте, давайте знакомиться. Здравствуйте, меня зовут Кутеназаро Тархон. Я пришла учить детей с ограниченными возможностями ручной работы. Вот, как вы видите, куклы, шкатулки, виши. Все, что вы видите вот на столе, это вся моя работа. И буду рада вот учить детей, которые придут. Всему, чего знаю сама. Мне самой это очень интересно. И сами приходите, говорить знаком. Это очень моторик рук развивает. Маленькие дети тоже могут делать любые подделки. Вот 8 марта вот ребенок тоже может сделать. Скоро вот праздник приходит. Пожалуйста, вот будет интересно. Яркие цвета. Дети очень любят. Дети с ограниченными возможностями, они хотят э, больше всего внимания. Они любят хорошие цвета, сочности. Так что как, как говорится, чем можем, поможем. Девушка, вот вы тоже сможете сделать Дай. такие изделия. Маме Спасибо. подарить или сестре, или любые другие изделия. Будем рады. Хотелось воспользоваться этой возможностью и пригласить девочек, мальчиков, всех желающих, кто хочет заниматься таким ручным трудом. Пожалуйста, не стесняйтесь, молодежный центр. Скажите, вот на уроке туры хотим пройти, пожалуйста, бесплатные уроки, пожалуйста, приходите. Условия есть. Спасибо вам тоже. Вам тоже спасибо. Базгийни кто Дорогие друзья, до следующей субботы. siz bilan xayrlashmasdan ilojimiz yo'q keyingi ko'rsatuvlargacha ko'rishguncha xayr salomat bo'ling suz sodir video qahramonlarimiz uf ohdi torankasi <laughs> qaysi malika alsız okay yoktu <gülüyor> <gülüyor>